Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Ro'ziboy Matkarimov. Bugungi videomiz Yangiariq tuman Ichki ishlar binosini oldindagi ko'p qavatli uyni shu yashovchi fuqaro Rahmat, Ro'ziboy. Xudo xohlasa 111 do'konga kelaverasizlar. Mana super aksiyalar bo'lib turibdi. Bemalol kelaverasizlar. Bu yerda birinchi do'konimizda hamma narsa bor ana. Telefon, telefonlarni, aksessuarlar, har xil narsalar bor. Bemalol kelaverasizlar. Hozir uchun biz 111 telefon do'koniga keldik. Bu yerda super aksiyalar bo'lib turibdi. Bu yerda konkurs bo'layotir. Ya'ni bizning videomizni Instagramga qo'yib, отметка etib berganlara, Xudo xohlasa, sovg'alarimiz bor. Birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rinlara ajoyib bo'lgan sovg'alarimiz bor. Hozir challarni ko'rsatib o'tamiz. Ketdik. Telefon do'konimizda Xudo xohlasa super aksiyalar bo'lib turibdi. И zo'r розыгрыш degan bir narsa bo'lib turibdi. Biz nomisam bizning videomizni istoriyalarimizda qo'ysangiz, отметка etib bersangizlar, biza ko'rib o'tiramiz, bir hafta срок beramiz. Xudo xohlasa, bir haftada kimni zo'r просмотр zo'r bersa, Xudo xohlasa, sovg'alarimiz bor, sovg'alarni ko'rsatib o'tamiz. Qani. Так, birinchi o'rin telefonimiz. Ajib degan telefon, birinchi o'rin ajib telefon, кнопочный telefon, ajoyib bo'lgan. Ikkinchisini aynan quloqchin. Ikkinchi o'rinimizda quloqchin beriladi, Xudo xohlasa, ajoyib bo'lgan. И uchinchi o'rinimizda ventilyator. Hozir hamma kerak yozda, hamma vaqt ko'chada ham, uyda ham ishlatib o'tiraverasizlar, Xudo xohlasa. Men tavsiya etaman. 111 do'konga kelaverasizlar. Shu videomizni istoriyangizda qo'yib, bizani отметка etib bersangizlar, eng ko'p просмотр bo'lgani, Xudo xohlasa, подарка larimiz. Yana bitta aytamiz, 111 do'konimizda telefon, unda ventilyator, quloqchin qo'yilgan. Xudo xohlasa, bizani videomizni istoriyangizga qo'yib, mana отметка etib berasizlar. Mani bir hafta ichida kuzataman. Bir hafta ichida kimni zo'r просмотр yesa, zo'r bo'lsa, baland chiqsa, reyka chiqsa, men shu подарка larni beraman o'zim. Bizlar bilan uzoqlashmang, Xudo xohlasa, 111 do'konimizda super aksiyalar bo'lib, telefon, hamma narsa bor. Bu yerda bemalol kelaverasizlar. Ko'rishingiz mumkin. Чехол lar, telefon чехол lar, telefonlarning har xil turlaridan bor. Бронепленка lar 50% скидка da bo'lib turibdi. Men tavsiya etaman. 111 do'konimizda xush kelibsizlar.